Tezlashtirish kerak borku. Qayerda ekan bular? Qani? Mana, mana. Ketdi chiqardim. Assalomu alaykum butun planeta. Qani zo'rmisizlar? Yaxshi. Amerikaga ikkita bilet kerak. Qaysi o'yinga? O'yin, o'yin oyiga kerak. 10 yilgacha ketishimiz kerak. Nima qilasiz? UFC'gami? Oktagonga. Siz bizlar tanimayapsiz cheki. Yo'q, emaslar tanimayman. Tyson War, Saturn Mars. Ikkita bet. Давай. 5 minut yo'l beramiz. Hozir 5 minutda. Assalomu alaykum butun planeta. Xullas kalom Rahmonov Airways'da biza kimda uchgisi kelsa, xuddi shu yoqqa murojaat qilasizlar. Do'stlar, shoshiringlar. Bunaqasi faqat Marsda ham, Saturnda ham yo'q. Faqat Saturn Tysonda bor do'stlar. Rahmanov Airfastga kelaverasizlar do'stlar. Biletlar vaqti tekin akalar. Chiqaverasizlar. Kimga shunaqa biletlar kerak? Do'stlar, eng ko'p komment yozib, eng ko'p like to'plagan o'sha komment egasiga bitta bilet Saturn nomidan tekin. Qancha ko'p do'stlaringlarga yuborsanglar, mana shu videoni ko'rib turgan bo'lsanglar do'stlar, Tyson tog'alaringdan shunchaki bitta bilet sizlarga sovg'a. Shoshilinglar. Bilet tayyormi? Shoshiltiring Voy, bu mushukka. biletni. Gap aytdi bajariladi. Ikki 2025 yilda eng savobli ishni qildim. Shu bolalardan ham mana qutuldik.